demak 219 savolga qaraymiz bunda a gazning havoda ko'tarilish kuchi vodorodnikidan 9 marta kam ya'ni vodorodni havoda ko'tarilish kuchini a gaznikiga bo'ladigan bo'lsam 9 chiqish kerak ekan ana endi bunda nimasi bilan farq qiladi albatta havoda ko'tarilayotgan har qanday gaz molyar massasi havonikidan kichik bo'lishi kerak bo'lmasa havoda ko'tarilmaydi. Havoning molyar massasi ham bu yerda ishtirok etadi ya'ni bu joyda malyar massa bilan bog'liq Havoning malyar massasi 29 taqriban. 29 ga teng bo'lsa demak e, nima qilishimiz kerak Va havo bor vodorod bor a bor nimasi bilan havoda ko'tarilishda farq qiladi ikkalasini to'g'ridan to'g'ri malyar massasini bo'lib qo'ya olmaymiz, chunki bu yerda havoda ko'tarilyapti shu sababli ikkalasini e, e, havodan ayirmasini topib bo'ladigan bo'lsak havoda ko'tarilish kuchi kelib chiqadi ya'ni 29 dan 2 ni ayiraman bunda 29 dan a ni ayiraman ya'ni mana shu ikkalasining nisbati havoda ko'tarilish kuchini beradi ya'ni A ni kim? mana bu havoda ko'tarilish bu vodorodniki ko'tarilishi mana 9 marta kam ya'ni bular malyar massa nisbatlari ayirmasi mana shu necha marta farq qilishini beradi 9 ga teng ekan mana shundan A ni hisoblab olaman 29 dan 2 ni ayiraman 27. 29 minus a bo'ladi 29 ning 2 ayorsam yigirma 27 taqsim 29 minus a teng to'qqiz buni o'tkazadigan bo'lsak 9 bilan 29 minus a ni joyini almashtirsak ham bo'ladi yoki e, mana bunday qilib yozsak bo'ladi 27 yetti teng to'qqiz ko'paytirilgan 29 minus a 9 bilan 27 qisqarib ketadi bu joyda 3 qoladi bu joyda 1. 3 teng yigirma minus a An a ni topadigan bo'lsak 26 b bilan ham xuddi shunday b gazning havoda ko'tarilish kuchi a gaznikidan 0.333 marta ko'p shu ishni amalga oshiramiz ya'ni bnikini a ga bo'ladigan bo'lsam 0.333 kelib chiqishi kerak aniki yigirma to'qqiz minus bo'ladi chunki A ni molyar massasi aniq 26 oltiligi bu 26 olti bo'lgan gaz C2H2. teng bo'ladi mana shu 0.333 ga. bundan ham xuddi b ni topib olamiz B ni topadigan bo'lsa yigirma bu degani CO. demak so bilan s 2 bo'lgan endi mana shular bo'lgan bo'lishi mumkin aniqroq ikkalasini bir biridan malyar massasini farqini ayirishimiz kerak bu 28, bu 26. 28 dan 26 ni ayiradigan bo'lsak ya'ni CO va s 2 hash olti ayirmasini topsak 2 chiqadi 28 dan 26 ni ayirdim demak ayirmasi 2, b javob bo'ladi